Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi do'stlar bilan Oakver degan o'yinni o'ynab, maza hordiq chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Videoga albatta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xayr, boshladik unda. Ilonligini o'ynab boshlaymiz. 5-chi kelgan ekan. Buni o'zim ham o'ynayman. Singlim bilan oyim o'ynaydi. Ko'pincha ketdi. Mana, ye, o'ynalgan ekan o'zi bu. O'ynalayotgan ekan. Bitta jon qoldimi? Mayli, boshidan boshlaymiz buni. Tugatib, boshidan boshlaymiz. Ketdi. Xo'sh, qani bir chetdan o'ynab. Tak, tak. Aql ishlatuvchi o'yin ekanda bu. Mana birinchi kirganimda hayron qoldim, bu nima o'yin o'zi bu deb bir marta o'ynab ko'rdim. Hali o'shandan beri o'ynaganim yo'q. Yaxshi ketdik. Yaxshi. O, yo'ldan o'tdik. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Mana. Zo'r, zo'r, zo'r. Boshlanishi yomon emas. Tak. Tak, tak, tak. O, mana bitta bitta. Mana, ye, ko'rmay qolman. Uzr. Uzr, uzr, uzr. Mana bitta bitta bor ekan. Tak. Mana, mana, mana. Mana, mana. Mana. Shuncha bor hali. Oho. Qachon tugatamiz bularni? Tak. Taki, taki, tak. Bu asab buzishi ham mumkin bu o'yin. Asab buzib qo'yadi. Mana. Ovozi baland emasmi do'stlar? Tak, tak, tak. Topolmayapman. Wow. Voy, qayerda ekan? Tak, tak, tak. Wow, bila. Topish qiyin bo'lyapti. Uf, qayerdan topaman? Voy, do'stlar, ming bor uzr, oyim chaqirib qoldi. Obbo. Voy, va nihoyat topdim ey do'stlar, mana. Arasini zo'rg'a topdim ey, inqillab. Endi ochilib ketdi hammasi. U topdim, ochildi. Tak, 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 tak. Endi yana topish qiyin bo'ladimi? Zo'rg'a topdim, nishoninglar shunda. Shuninglar, video vaqti bir kamida bir soat bo'lib ketib qoldi topishimga. 1 soat vaqtim ketdi, shuninglar. Qiyin bunchalik. Bu o'yin yo'q. Menga qiyin ko'rinyapti. Mana ochib tashladik. Zo'r, zo'r, zo'r ketmoqdamiz. Hozircha zo'r. Hozircha zo'r. Obbo, endi qayerdan topamiz? Tak. Buni, buni tushirib, buni. Oh, op, op, op. Yaxshi, op. Yaxshi. Mana, mana. Yeah! Bitta jonimiz qoldi-ku. Mana bitta. Qatta, qatta yana. Mana, mana, mana. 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 Xatoga yo'l yo'q do'stlar, xatoga o'rin yo'q, to'g'rirog'i. Xato qilsak tamom. O'yin o'sha zahoti tugaydi. Mana. Shunchalik ham qiyin o'yin bo'ladimi? Mana. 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 Hayotim davomida bunaqangi qiyin o'yinni hech qachon ko'rmaganman. To'g'ri, shunaqa qiyin bo'lgan biri. Qidirdimda o'zi necha soatdir. Do'stlar, buni nomi nomini hozir ko'rsataman. Nomi o'zi qanaqa edi o'zi buni nomi? Nomi Vlak. Yo'q, Vlak emas. Bir bola edi nomi. Tak. Voy. Video cho'zilib ketibdi. Ana qo'yati, mana buni ko'rmanman do'stlar, mana buni. Ming bor zo'r do'stlar. Ko'zim ko'r bo'lib qolibdimi shunchalik bilmadim, yo'q. Ataylab qildimmi? Men ko'rmayotganlarim qanchadir hozir balki, ha? Top. Qattasan, topilsangchi. Voy, ba, mana buni qaranglar do'stlar, ko'rmayaptim mana shuni. Mana, mana, mana. Mana, mana endi ochilyapti. Bitta ochdim, bo'ldi, tamom. Hammasini ochib tashladik. Yaxshi. Hozircha yaxshi. Tak, tak, tak. Man bu, man bu. Tak. Yuragim siqilib ketdi. Videoni yarmi topish bilan o'tib ketadim deyman. Nomini ko'rsatsam do'stlar, hozir hayron qolasizlar. Mana nom. Voy, voy, ustini qarang. Do'stlar, videoning ustiga ahamiyat bermaysizlar. Senim o'zicha nimadirlar qilib tashlaydi-da. Mana Arrows nomi. Nomi Arrows. No, ustiga e'tibor bermanglar. Shu senim ko'p o'ynaydi-da shu telefonni. Bir bolalar fonlarni o'zgartirib tashlaydimi? Teshib tashlaydi, xullas. Mana, mana, mana ochib tashladik do'stlar. Rosa ochdik, rosa ochdik. Zo'r, zo'r, zo'r. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Mana. Yana qidirishdi uni. Yana qidiramizmi endi? Mana, mana. Yaxshi. Mana. Mana, mana. Mana. Hop, hop, hop. Qidiramiz, qidiramiz, qidiramiz. Shoshilmaslik kerak. Главный jon bitta qolgan. Shoshilmasdan bemalol qilish kerak. Bitta xato bo'ldi. Shu bilan tugaydi. Tak, tak. Bitta xato qilsak, o'yin yakunlanadi. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Mana bu, mana bu va pobeda. Do'stlar, 8 minutda zo'rg'a qildim. Videoga like bosmasanglar bo'lmaydi umuman. 6ga keldik endi. 6 qanaqa? Ye! Ihihi. Buni biz suv qilib ichaveramiz-ku. Do'stlar, suv qilib ichaveramiz-ku buni biz. Suv qilib ichaveramiz-ku. Ye, bila bosalim. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop, hop. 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 Yaxshi. Tak, hop, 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 hop. Yaxshi. Hop. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Oh, oh, oh. Hop, hop. Hoppani, hoppani, pampani, pani. 1 minutda o'tdik buni, 1 minutda. Изящный. 10gacha boramiz, keyin videoni tugatamiz. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Jahon chempionati o'yinlarini ko'ryaptinglarmi do'stlar? Ko'ryaptinglarmi? Ye! Ko'rayotganlar like bossin. Ko'rayotganlar, xullas hamma ko'rayotgandir balki. Endi bir xilgina ko'rmayotgan bo'lishi ham mumkin. Ko'rayotganlar like, ko'rmayotganlar comment. Qalay? Do'stlar, videoga like bosinglar. Sizlar uchun men shuncha ishni qilyapman. Sizlar bir tingilmay like bosmay, obuna bo'lmay, просто ko'rib yursanglar men qattiq yuragim og'riydi do'stlar. Xafa bo'laman-ku. Umuman bu xullas do'stlar, videoga like bosib obuna bo'linglar xullas. Men gapirsam aqllilik qilyapti, aqlchi cho'qsan deysizlar. Bir xilgilar endi hamma ham qilavermasligi mumkin u ishni. O'shaning uchun obuna bo'lib, like bosib ko'ringlar-da, unaqa mensimagan gap просто ko'rib foydasi yo'q baribir buni. Men sizlar uchun har xil o'yinlarni topib qilyapman. Har xil o'yinlar topyaptim misol. Men hech kim bilmaydigan o'yinlarni topib qo'yaptim kerak bo'lsa. O'shaning uchun videoga like bosib, obuna bo'lib ko'ringlar. Sizlar uchun shuncha harakat. Sizlar uchun bo'lmasa kim uchun bo'lishi mumkin? Shunchalik ham qiyin bo'ladi, nima tellatardi-yu. Bunaqa o'yinni hayotda ko'rmaganman, o'ynamagan, o'ynaganman, mana endi o'ynabdim. Bir marta o'ynaganman. Videodan tashqari. Videodan tashqari o'ynab ko'rganman. Keyin yana o'ynamadim mana. Videodan tashqarida emas, faqat mana videoda o'ynatdik. Do'stlar, buni keyingi qismini chiqishini xohlasanglar bu videoni, endi bu video o'yin hech kimga qiziq bo'lmasligi ham mumkin. Lekin bu aqlli charxlatadigan o'yinda, zo'r o'yin, menga yoqdi. Miyani bosh yordi. Sizlar ham o'sha nomi nima edi esimdan chiqib qoldi, o'sha nomini yozib, bemalol tortib o'ynashinglar mumkin. Okeymi do'stlar? Ketdi, ketdi, ketdi. 9 va oxirgisi qolyapti. 10-chisini qilib qo'yamiz, bu bilan shu bilan videoni tugatamiz. 10-chisini qilib qo'yamiz. Taki tak. Ko'rsangiz bo'lmasa bir do'stlar, men mana shu 2027-yilgacha xudo xolasa 2000 ta bo'lishim kerak do'stlar. Harakat qilgan inson barakatli bo'ladi do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'linglar. Men chunki o'sha yilgacha 2000 ta bo'lsam, xudo xolasa zo'r bo'lardi. 2000 ta mayli bir 1000 ta bo'lsam ham o'zi katta gap. Lekin men o'zi orzuyim hozircha 2000 ta bo'lish. Videoga like bosib ko'ringlar, obuna bo'lib. Men bu narsa auditoriya uchun juda katta kerakli narsa bo'ladi. Quruq ko'rsanglar, hech kimga yoqmasligi ham mumkin balki. Xullas do'stlar, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Sizlar uchun shuncha harakat, harakatim o'xsharmikin? Keyin do'stlar, men bitta narsani umuman tushunmayaptim. Video 15 minutdan oshsa, bilganlar bo'lsa kommentariyaga yozib ketsin mana shu javobini. 15 minutdan oshsa videoyim qanaqadir kod so'rab yozibdi. Men u kodni nimaligini, qanaqaligini umuman bilmayaptim. Do'stlar, qanaqa kod kerak? Qanaqa kod bersa, qanaqa kod so'radi? Men bilmayman men. Telefon ham o'zi yaqinda oldim telefonimni. Mana shuni tugatib, xudo xolasa videoga yakun yasaymiz. Do'stlar, videoga albatta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xayr do'stlar. Keyingi videoda 10-chi, mana 10-gacha bordik. Undan to 20gacha o'ynaymiz xudo xolasa. Videoga like bosib, obuna bo'linglar. Mana shu savolni javobini bilganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Nima sababdan meni videoyim 15 minutdan oshsa qanaqadir YouTube'da kod so'radi. O'shani bilganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Xayr do'stlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xayr.